Ayni paytda Buxoro shahrida ikkita tepalik ustida joylashgan tarixiy yodgorlik mavjud. Bularning biri Ark qal'asi bo'lsa, ikkinchisi Buxoro amirining zindoni hisoblanadi. 18-asrda bunyod etilgan ushbu zindondan Mang'itlar sulolasining so'nggi vakili Amir Olimxon davriga qadar foydalanilgan. Ayni paytda bu yerda Buxoroda huquq va qonunchilik tarixi muzeyi joylashgan. Muzey filial sifatida 1983 yildan boshlab faoliyat ko'rsatib kelyapti. Zindon nomi bilan mashhur bo'lgan Buxoro amirlari qamoqxonasi 100 ta mahbusga mo'ljallangan bo'lgan. Kiraverish eshiklari qarag'ochdan qilingan bo'lib, eshiklari asl hovlicha turibdi. Kirgandan keyin o'ng qo'lda birinchi uchrashuvlar xonasi bo'lib, jami 3 ta kamera. Zindonda 2 ta qarzdorlar xonasi mavjud bo'lib, biri davlat soliqlaridan qarz bo'lgan mahbuslar uchun, ikkinchisi esa mana bu men turgan odamlardan qarz olib, uni bera olmagan qarzdorlar uchun maxsus xonalar bo'lgan. Va eng ahamiyatlisi, ushbu eshik orqali mahbuslar eshikning eng pastki qismida mana shu tuynik orqali kiritilgan. Men esa tuynik orqali kirishga harakat qilaman. Ochig'i juda ham noqulay va mahbuslar ko'rib turganingizdek mana shunday xonaga joylashtirilgan. Bu yerga asosan sudxo'rlar, jinoyatchilar, chegarani noqonuniy tarzda bosib o'tganlar, hattoki o'sha nima deydi, namozni o'z vaqtida o'qimaganlar zindonga, ya'ni qarzdorlar xonasiga tushib qolishi bu tabiiy hol bo'lgan. Bu xona endi qolgan xonalarga nisbatan birmuncha kattaroq bo'lib hisoblanadi, chunki bu yerda ikkita xonadan iborat bo'lib, gumbazli qilib qurilgan. Yuqori qismda yorug'lik tushishi uchun va havo almashinib turish uchun darchalar qo'yilgan. Zindonda ular qarzlardan qutulish uchun hunarmandchilik bilan shug'ullanishgan, ya'ni kimdir kulolchilik, kimdir tikuvchilik, to'quvchilik bilan shug'ullangan. Ikkinchi qarzdorlar xonasi ham faqatgina davlat soliqlarini to'lay olmagan shaxslar yotib, hozirda bu yerda ekspozitsiya tashkil qilingan. Qozilar ishlatgan anjomlar, sud jarayonida ishlatilgan o'sha muhrlar, qalamdonlar, undan tashqari qozilar suratlari, qozilarning ro'yxatlari, qarzdorlik majburiyatlari haqidagi o'sha ro'yxatlar, qarzni undirish haqidagi da'vo arizalari, barchasi o'sha hujjatlar vitrinada qo'yilgan. Zindonning mana bu xalq tili bilan aytadigan kanaxona qismi odamlar yuragiga chinakam vahima solgan bo'lib, chuqurligi 6,5 metr va diametri 5,5 metrdan iborat bo'lgan quduq shaklidagi ushbu choqga asosan shirk amallarini qilgan yoki suiqasd qilgan shaxslar tashlangan. Bu yerda asosan siyosiy jinoyatchilar, o'ta xavfli jinoyatchilar o'lim bilan, ya'ni biror bir inson o'ldirib tushib qolgan o'sha jinoyatchilar tashlangan. Kanaxona deb nomlanishi bejizga emas. Bu yerda namlik yuqoriligi sababli juda ham ko'plab kana, turli xil hasharotlar ko'p bo'lgan. Kanaxonaga tushib qolgan mahbuslar ko'p holatlarda uzoq vaqt davomida qorong'ulikda turganligi sababli o'zini o'sha ko'rish qobiliyatini ham yo'qotgan. Shubhasiz zindon o'ziga xos me'moriy yechimga ega bo'lgan inshootdir. Tarix nafasi uxur turgan bu manzilda bo'lgan kishi tinchlik qadri, ozodlik qadrini tushunib yetadi va eng muhimi hayot qisqa ekanligini, bu fursatlarda faqatgina yaxshilik qilish kerakligini anglab yetadim. Asosiysi ushbu tarixiy yodgorlik o'g'irlik, firibgarlik, jinoyatchilikning borar manzili qayer ekanligidan ogoh etib turadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.